Ma'lum ki, alohida ishlash talab etiladigan yigit-qizlar yoshlar balansi asosida vazirlik va idoralar, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari, korxonalar, tashkilotlar hamda oliy ta'lim muassasalari rahbarlariga biriktirilgan. Galdagi materialimiz yosh avlod vakillari bilan ishlash borasidagi jarayonlar haqida. Siskin tumani maktab bo'yicha katta inspektor Katimdan yo'ldoshimdan baholar olib olaman. Bugungi kunda Siskin tumanimizda mana maktablarimizda bugungi kunda davomat masalasi bo'yicha muhammadimiz tomonidan 2024-5-fevralda qaror farmoniga asosan ichki ishlar sohasi xodim milliy gvardiya sohasiga berilganligi va bu sohada milliy gvardiya qo'mondonligi tomonidan juda katta islohotlar olib borayotganligi Siskin tumani 16 maktabimizda muhtaram prezidentimizda farmoniga asosan o'sha ota-onalar yig'ilishi, ota-onalar murojaati bo'yicha mana hozirgi kunda yig'ilish ota-onalar bilan yig'ilish o'tkazilmoqda. Har doim mana shunday bir chiroyli tadbir o'tkazilib borilmoqda. O'ylaymanki, farzandlarimiz mana shu kelajakda yurtimizga bir kerakli farzand, bir vatanga bo'lgan ishonch, vatanga bo'lgan muhabbati yanada yuksak bo'lishiga ishonamiz. Ezgulik, bilim va ma'rifatni qurol qilib, jaholat va yovuzlik yo'lini to'saylik shiori ostida o'quvchilarning ota-onalari bilan uchrashuv tashkil etildi. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Muhtaram prezidentimiz aytganlaridek, bizning dunyodagi eng aziz va mo'tabar xazinamiz bu umrimiz guli va mevasi bo'lgan farzand va nabiralarimizdir. Hech shubhasiz, barchamiz ularning kelajakda baxtli va saodatli insonlar bo'lib yashashini istaymiz. Lekin bunga erishish oson emas. Ayniqsa bugungi kunda tahlikali davrda ezgu maqsadlarga yetish uchun insonga hushyorlik, ogohlik, qat'iy iroda, yuksak bilim va keng dunyoqarash, zamonaviy kasb-hunarlar har qachongidan ham zarurdir. Ta'lim va tarbiya butun jamiyatning muqaddas kalitidir. Ezgulik, bilim va ma'rifatni qurol qilib, jaholat va yovuzlik yo'lini to'saylik. Farzandlarimizning baxti, yorug' kelajagi uchun jonajon vatanimiz istiqboli uchun mustahkam devor yarataylik. Yildan yilga ushbu dargohda o'g'il-qizlarning yutuqlariga erishib, oliy ta'limga kirish ko'rsatkichlari oshib bormoqda hamda turli sport musobaqa va festivallarda yuqori natijalarni qo'lga kiritib boryapti. Albatta, bu ota-onalar va pedagoglarning birgalikda hamkorligining mevasi. Mana shu ota-onalar majlisida qanday tadbirlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahallamiz faollari, ota-onalari doim qatnashib keladi. Men nima demoqchiman, shuni aytamanki, mana biz ota-onalar farzandlarimizga tarbiyani yaxshi bersak, mana shu buni birinchidan oilamizni faxri bo'ladi. Uning ustiga jamiyatimizni farovonligi, hali prezidentimiz aytgandek, yurtimizni obodlik bo'ladi. Maktabdagi namunali huquqi, a'zo baholarga o'qishi, jamoat ishlarida faol ishtiroki va farzandingiz kelajagiga befarq bo'lmaganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bilim insonni yuksaltiradi, imkoniyatlarni kengaytiradi va o'z maqsadlariga erishishda mustahkam poydevor bo'la olishi barcha zamonlarda o'z isbotini topgan. Maktabda xorijiy tillarni o'rganish, kasbiy ta'limni rivojlantirish borasida IT va turli xil to'garaklar o'z faoliyatini boshlagan. Shuningdek, o'quvchi yoshlar qalbida vatanparvarlik tuyg'usini kuchaytirishda kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish muhim hisoblanadi. Bu esa o'quvchilarni kelajakda bilimli yetuk inson bo'lib kamol topishlariga xizmat qiladi.